Dasturimizni yana bir yangilik bilan davom ettiramiz. Ko'pchilik uchun qiziq va ko'pchilikni qiynayotgan mavzu. Yuqoridagi kabi avtohalokatlar sonini kamaytirish maqsadida endilikda shahar ichida soatiga 70 km tezlikda harakatlangan haydovchilar jarimaga tortiladi. Toshkent shahri va viloyatlarining ayrim belgilangan ko'chalarida tezlik soatiga 60 km etib belgilandi. Aynan mana shu tasdiqlangan tezlik haydovchilar va yurtdoshlarimiz ularni qanday kutib olishdi degan savol tug'iladi, tabiiyki. Ularni fikri bilan qiziqqan muxbirimiz Karimjon Ikromovning lavhasida mana shu yangilik haqida to'liq birga tanishamiz. Endi haydovchilar gaz pedalini bosayotganda yanada ehtiyotkorroq bo'lish kerak. Sababi ayrim hududlarda harakatlanish tezligi 60 km'dan oshmasligi belgilab qo'yildi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika komissiyasining tasdiqlangan bayoniga ko'ra, Toshkent shahri bo'yicha kichik halqa avtomobil yo'lining ichkarisida joylashgan ko'chalarda ushbu cheklov amalga kiritildi. Mazkur bayon asosida yuqori cheklangan tezlik belgilangan ko'chalarda tegishli taqiqlovchi belgilar o'rnatiladi va ushbu ko'chalarda o'rnatilgan maxsus moslamalar ham transport vositalarining tezligini aniqlashda belgilangan cheklangan tezlikka, ya'ni 60 km/soatga moslashtiriladi. Ko'plab haydovchilarni o'ylantirgan savol: bu tartib birgina Toshkent shahri uchunmi? Namangan shahrining barcha ko'chalarida, Xorazm viloyati Urganch shahrining barcha ko'chalarida, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrining ayrim ko'chalarida hamda viloyatlar, shahar va tumanlarining ayrim markaziy ko'chalarida transport vositalari harakatining cheklangan tezligi 60 km/soat etib belgilandi. Yangi tartib 17 yanvarda qabul qilindi. Tartibni buzgan haydovchilar esa taqiqlovchi belgilar o'rnatilib, moslamalar ishlay boshlasagina jarimaga tortiladi. Haydovchilar va aholi bu yangilikni qanday kutib oldi? Biz yo'llarimizga 60 bo'lgani foydada. Probka, mashina ko'p, harakat ko'p, qish kunida ayniqsa yaxshi. Noto'g'ri, tirbandlikni yuzaga keltiradi ertaga. Yo'l transport hodisalari kamroq bo'ladi. 70 da yurgan buning maqulog'ida sababi probkalar yana ko'payadi. Toshkent shahri va viloyatlarining ayrim hududlarida tezlik 60 etib belgilandi. Shunda xabaringiz bormi? Bor, bor, xabarim. 70 bo'lgani yaxshi edi lekin. Nega? O'zi 60 ga sekinda. Yomg'ir yog'ganda tablo qo'yish kerak. O'zi avtomatikki o'zgaradigan, ograniченияni, ya'ni chegaralash. Ana o'shanda ehtimol yaxshi bo'lib qolar. 70 bo'lgani yaxshi edi. O'zi necha tezlik deysiz? 60, 70, 50 vaziyatga qarab. 60 juda past. Ya'ni kimdir o'lgani, avariya bo'lganidan keyin kechqurib, kechqolib borgan yaxshi-da. Sekin yurgan yaxshi. Ko'chada yuradiganligi uchun menimcha noqulaylik bo'lmaydi, lekin yana bir o'ylab ko'rishsa yaxshi bo'lar. Qonun bekorga kiritilmaydi. Solinadigan jarima cho'ntakka zarar keltirar, ammo me'yordan ortiq tezlikni oshirish nafaqat haydovchi, balki yo'lovchining o'limi bilan ham yakunlanishi mumkin. Ana shunda qonun qabul qilishini ma'qullamaganlar ham fikrini o'zgartirsa ajab emas. Bu kun Karimjon Ikromov, Muzaffar Ubaydullayev, Toshkent.